Ya assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga ko'rib turganingizdek, seximizda mana bugun 1 noyabr, sovuq bo'lganiga qaramasdan akalar mana javlon urib ishni urib yotibdi. Газоблок ko'rib turganingizdek, пеноблок, qo'yinki стройка ga nima oid bo'lsa, barcha stanoklar bor do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Xohlagan akalarimizga mana yevro qoliplarimizni eng zo'rlari, bir tomchi suv oqmaydi, полный герметика rezinkalari bilan. Xohlagan akamizga yotiq oltitalik qoliplarimiz do'stlar. Xohlagan akamizga обычный qolipimiz, xohlaganga yevro, xohlagan akamizga komplekt. Akalarda mana респект pechkalar, mana ko'rib turganingizdek, qishda sovqotib o'tirgan akalarimizga pechkalarimiz mana Jamoliddin akamizdan. Hamda газоблок stanoylari ham komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Ko'rib turganingizdek, qo'yinki o'zimiz ham пеноблок ham, газоблок ham ishlab chiqaramiz shu seximizda do'stlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar.